Yol transport hodisalarga oid statistikani eshitsak-da, avto ulovni boshqarayotgan vaqtda bu raqamlarni negadir unutamiz. Ehtiyotkor bo'lishga ehtiyoj sezmagan yo'l harakati qoidalarini buzgan ayrim haydovchilarni jarima bilan ham qo'rqita olmayapmiz. Jarima to'lanaveradi, qoida esa buzilaveradi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan brifingda sohaga oid yil sarhisob qilindi. 2020-yilga oid statistika ma'lum qilindi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 2020-yilda yo'l transport hodisalari oqibatida 1962 kishi halok bo'lgan. Bu ko'rsatkich 2019-yilgidan 6.3%ga kam. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan matbuot anjumanida esa yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun undirilgan jarimalar miqdori ochiqlandi. Demak, kelib tushgan video lavhalarimiz soni 2020-yilda 89.061 tani tashkil etadi. Undagi qoida buzarliklari 165.143 tane tashkil etken. Şunda 88.525 tasiga nisbatan qo'llanilgan jarima miqdorlaridan 36.877 million so'm undirilgan, 12.746 tasi 4 milliarddan ziyodrog'i hududiy majburiy ijro undirish byurolariga yuborilgan bosh prokuratura huzurida. Rahbarlantirilgan xodimlarimiz soni 88.648 tani tashkil etib 988.094.636 so'mni tashkil etadi. Bundan 7 milliondan oshirog'i rad etgan. Rahbarlantirishi men olmayman, menga kerak emas degan fikrlari ham bor. Shuningdek, ruxsatnomasiz o'rnatilgan tonirovka uchun belgilangan jarima miqdori nega katta ekanligi yuzasidan izoh berib o'tildi. Bu borada O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga tegishli o'zgartirish qo'shimcha kiritish bo'yicha qonun loyihasi tayyorlangan, bu hozir ko'rib chiqilmoqda. Nafaqat qoraytirganlik uchun jarima miqdori emas, boshqa masalalar ham bu yerda bor. Deputatlarimiz tomonidan shu qonunchilik palatasiga olib chiqilgandan keyin ko'rib chiqib ma'qullansa, siz aytgan masala hal bo'ladi. Yo'l harakati qoidalarini buzganlarni telefon orqali video tasvirga olib yuborayotgan shaxslarga nisbatan bosimlar, samosud holatlari kuzatilyapti. Biroq qonunga ko'ra, jarima axborotlashgan axborot tizimida ishlab chiqilgan o'sha qaror talablari bo'yicha qoidabuzarlik to'g'risidagi video materialni yo'llovchi fuqaroni shaxsiga sir saqlanadi. Bu ichki ishlar idoralari tomonidan qattiq nazoratga olingan. Bu o'sha ishlab chiqilgan hozirda amaliyotda bo'lgan axborot tizimimizda nazarda tutilgan. Bizani o'sha chora ko'ruvchi xodimlarimizda fuqaroni shaxsiga aniqlik kiritish imkoniyati mavjud emas. Yo'l tartibni sevadi. Majburiyatlar esa xoh u haydovchi, xoh piyoda bo'lsin, hammaga barobardir. Bu kun Dilnoza Atoyeva va Doniyor Usmonov Toshkent.